mana akamiz hali ham chetdalar, mana endi mana jomini tashqarisiga chiqdilar. Jomini tashqari holatini olamiz, ichkariga kirdik. Endi odam ko'p ekan, shuning uchun tashqariga chiqdik. Mana ko'rib turibsizlar, odam hali kelish odamlar kelish hali to'xtagani yo'q. Ko'p kishi kelyapti. Tashqariga chiqib boramiz. Odam rostdan ham ko'p bugun bayram oldiligi uchun balki bilmadik. Havo sovuq bo'lganiga qaramasdan hamma kelyapti ekan. Hamma bu tarafdan mana ko'chki jomi tarafdan ko'p odamlar chiqib kelyaptilar. Demak, bu yil yangi yil yaxshi o'tadi dedilar. Yangi yil Istanbulda yaxshi o'tadi. Mana jom tarafga qarab turamiz. Thank you.
nima bo'lyapti bu tarafda? Boqamiz yo'q. Yaponiyami? Qaysi mamlakat? Yaponiyami?